Captiva to'g'ri zo'rini so'raganlar bormisizlar? Краска si toza, propan gazi bor. Mashina zo'r bo'lib turibdi. Hech qanaqa ayb kam ko'z topolmadim. To'rtta yaxshi yumshoq balonlarda turibdi. 2018-yil. Hamma yog'i tinuv bo'lib turibdi. Qirilgan joyini ham topolmadim, царапина lari ham yo'q. Bitta мойка qildirib, chaydirib yuborsanglar zo'r holat keladi. Mana kuzovlari tinuv bo'lib turibdi. Salonlari, обшивка kartalari ham zo'r holatda. 100 ming yurgan, hamma yog'i чётко. 2018 2.4 Captiva 4. Сиденья lari ham матовый bo'lib turibdi. Orqa обшивка kartalari, salonlari ham mana матовый bo'lib, ideal holatda. Uchinchi qatorlariga почти odam ham o'tirmagan deyaptilar. Mana sizlarga Captivani zo'ri. Narxi 15 290 dollarga berib yuboramiz. Qoyilmisizlar? Bunaqa narxlar suv tekinda bo'ladi. Tezroq ulgurib olinglar. Lekin mashina haqiqatda tiniq.